100 ming so'm to'yiga kelib tushdi. Rahmat sizga Mirza bey. Yozib qo'y, yozib qo'y. Ma'mat qulni algan. Algas, algas. 5 ga pada. Bitta Ma'mat. 8 ga tushadi. Dal chatdan kerak turinglar, otkisa o'zlaring imtihonman xolis. Ozgina 2000 dirham qaytiringlar. Ey, o'g'il qanotdagini. Jilonol. Amalik. Halol Malik Polvonniki. Birgina meldey men. Solimin be. Mirza Xushroni o'tib kelgan otlar bilan keldi Malik Polvon. Haydi hele polvonlar ulah gitti. Aslan Filmet nomlardan 100 bin so'm. Köy gelir nomlardan 100 bin so'm. Tamamayma sütke verim abi. Gel gel abi. Bek. Halal Bek polvon Miki. Mannop kemazdi, yodgor raqamli otlar bilan keldi Bek polvon. Solibeyni ol. Solibeyni be 100 ming so'm. Manga bering bo'yaqni, qo'rg'onchi qo'rg'onchilar bor bo'lsa. Bek. Bek, bek. Ey, bek. Ey, bek, bitta xizmatga. Mayn tapot, zambarak, bek meros. Meros iltimos qilyapti, sovg'am. Egalar to'p bermas, ma, birinchi bek bersin, ma. Yakkalab, yakkalab. Halol. Musulmon polvonniki halol. Ha, soqmi? Ha, soq polvonniki. Azamat polvonniki ham halol. Azamat polvon Kamangarondan kirish birgadan yangi yo'ti. Kirish birgadiki. Azamat polvon Kamangarondan kirish birgadi yangi otlar bilan keldi. Soqibjon Solimov. Ustidan alaqa. Ustidan alaqa otlar bilan keldi Soyib polvon. Ulala dörtü var testiz. Devkan. Devkan. Nima gel işte taşı. Üçlü Hal kayısı bittiden Serka. Hayda. Hayda. Toplatmazsan hayda. Parolat kırsan mısın? Hayda hala parmağla. Taşını atken ulanı arka hissi bitkiden serke. Gel sen de. Sıçkete. Sıçkere var gire sıçke. Serke'ye ulan taşını yaptı. Bağırlı mı? Taşın katını verin. Halol bağırlı polvonniki. Beş kefalik sahipli polvonlu oğlu bağırlı polvon. Halol lep geldi Serkek'e. Çekin ol polvon. Fazlı bu onu otu mu? Mırzakoylu. Mırzakoylu kasaptı otlar bile. Mırzakoylu. Hatin olup git karaptı barlı. Hani? Dadağını peyseye çağırıyor niye oğlum? Ne neden can mı yaptı? Barlı. Sahipli ben traktör dolu ortağında takede ol bort taşla yana. Tez, tez ortuyor. Hayda, devka, toktatmazsan takede taşla. Hayda. Hoca durdan bunu sokuyor. Bakara gene atlar. Bakara, ey, bakara, ey. Gel, gel up. Top kele veresan. Tort paçasından. Koy elime yönetesin durma. Halol. Ağız bundan asat makasın şimdi ki. Otme. Kolonçe. Oy otadan. Oy otadan. Begmat polvon, Chag'izmonlik. Asad magazin. Asad magazin shilotlar bilan keldi.
İsmail Polvon keldi ikkinchi serkaga. Qingirlik Sayfulla qanotlar bilan. Begmat to'xta Begmat, Begmat. Chekin o'g'indi serkani orqadan o. Hoz kesin o'g'li. Oh! Uloq kesin uloq. Ha uloq kesin o'zini ortib o'g'in. Halol. Ortuo. Ulsini 100 ming so'mda tashlaysan. Ha, o'zini ham shukrlar jiyanlar nomidan 150 ming deb tashlaykansan. Hayda, ikkita uloq tashla 150 mingni. Kamangarondan Abbos Damas chin yotdi. Bodur. Bodur polvon Kamangaronlik Abbos Damas chin otlar bilan keldi. Yasha polvon. Hayda, ali polvonlar 150 mingni uloq tashlayapti sinfdoshlarining nomidan. Shukrlar jiyanlar nomidan ikkinchisi 150 mingni. Taklif qilyapti marhamat qilasizlarni orqalagan ekan. Eskapagami? Ha, beshkapa. Hayda. Hayda jilodor. Ochida ana. Hayrat hayda. Hayda g'ayrat. Halol g'ayrat polvonniki. Shitoblik g'ayrat polvon keldi. 150 ming so'mga. Teganalik hammangiz yaxshi taniysiz zarb bo'lmoqni otlar bilan keldi. Teganalik zarb bo'lmoqni otlari bilan shitoblik g'ayrat polvon keldi 150 mingga. Baraka top. Yoniga 10 qanotga 100 ming so'm deb aytasiz. O'ng tomonga 100 ming so'mli uloq ketdi polvonlar, haydanglar. Xazinamizga Zinaklik Ruslan Gaz nomidan 100 ming so'm qora keldi, baraka top. Qoradoringni yaxshi kun bo'lsin. Hayda, ali polvonlar, hayda, ali. Hamaraka top. Alo. Bakıp geriye. Halo, Dilshod polvonniki. Qo'qishni olib ketdingmi hali? Qo'qishni qilaman. Bo'lar ekan-ku mana, aylantirmasdan, ipga kemasdan chopsa ham bo'lar ekan-ku. Chiroyli bo'lar ekan, qiziq bo'lar ekan qayta. Ey, baraka topinglar. Hayda, traktor ulab ortiro. Dilshod Solminov. Meros Dilshod polvon vaqashdek shuradagi otlar bilan keldi. Solmino Karnada bilan. Ey, Merosga. Chop, chop, o'ynab kirib chop 200 ming so'm bo'ldi. Ulug' ortvoldi. 100 ming so'mda tashla. Hayda, dekan. Qaradan otchi traktordi. Tez. O'n qanotga tashla, o'n qanotga. 100 ming so'm deb tashla. Halol, barini polvonniki. Xo'jayi-do'lim Mirzoqul bog'ni otlar bilan keldi, barini polvon beshkapalik. Sayfulla polvonni o'g'li. Yasha. 200 ming. 200 mingga keldi. Shunday ishlatib qo'y. Otaman buni olib ketdi. Solmayin ol. Maqul, ikkita saylasang, ikkoningiz ming saylasin. Dadan kelganmi? Dadan kelgan, tomoshasi. Otlar suvmi. Ikkita uloq tashla devkar, ikkita. Besh kapaga bo'lmi? Ha, kelasan. Nima deysiz? Hayda, ali polvonlar uloq ketdi 100 ming so'mdan. 3'te 100 ming so'mni qo'ygan yana bu bitta tashlaymiz. So'ynagan nomlardan. O'zlari Rossiyaga, Rossiyadan turib tabriklab, Hojibovni to'yona qilib yuborgan. Safarlari bexatar bo'lsin u kishini ham. Elga ko'p katta-katta to'ylar bergan, sog'-salomat kesildi. Musulmon polvon keldi, halol. Solmayin olsin bu.
Ayda direkçi ayda. Kelta toydan meyli qilgan otlar bilan keldi musulmon polvon. Yasha. Haydama tushdim orqa bitta uloq qilgan pastga. Traktorni sal chekkaroq qo'yib turgina, hozir toy tashlaymiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Masjid qo'yib qo'ygan bilan. Masjid keldi deb o'ylaymiz. To'rt dollar ko'tar. Yetib olaman. Yetib olaman. Yetib olaman. Ekko milaga. Tolifojboni Ozodjon nomidan 100 ming so'm xazinamizga to'yana ketishdi. Rahmat, salomat bo'ling. Hammasi o'zimizni ballar, qomilaga deydi. Көрсәт. Халал мусулман палвонныки. Ол, логдор тогында ю. Стакан номидан 50 000. Испакан номлардан хазинамызга 50 000 сом төйөнө келипчи. Девкан, азыркы ол бараткан улугды. Кудобобыз Кемангаронлык. Төбәлләрди кудасы Батыржан номлардан деп бир той тасап киләсән. Уже ох катты улуг ташлап ке. Шо, фамилиямы? Калта тойдан. Мейли кулбонни көк каптар лакаблатлар белән келди мусулман палвон. Ө киноға айтады ке, яман сер салам бөлдің деп. Санан яман көп сер тез келеді яман бөлдің деген. Худо ішін барарды бесін, омадені бесін. Рахмат, хайда! Той! Хайда, Батыр худаларын номлардан бір той! Хайда, палвонна! Hayda! Ey bereki, ey bereki. Mana. Chaqiring, chaqiring uni. Solim men olib ket, undoq qilma. Man olib qolishim mumkin, lekin bu eshitmayman. Sizlar olsun. Hayda, hayda, hayda. Omadingiz. Biz omaymiz, bilasiz. Kelganimiz. Yana keling. Hayda, otni almashtir. Haloling bo'lsin. Hayda. To'yga. Omadingizni bersin Alloh. Hayda Ali Farovonlar, Botur Kudalar'ın namlardan bir toy taşını yaptı. On kavattan gidip direktör. Hayda. Bedda. Bu beş. Gel gelip oynayıp kırıp sağ salamat çöp gelip arasında. Öcünün. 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 Ne? Naverler namıdan iki tane, Israful Cüramız namıdan bir sirke. Ha şöyle açalım. Hayır. İndir yaptı. Söylemedi, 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 söylemedi. Telişke'de eldir yaptı diye diyor, bereket okullar. Çünkü kapere gitti. Sançkullu Yaşın Reis namıdan bir sirke. Hamdamı Şerzat namıdan bir sirke. Alişer Poççası namıdan bir sirke. Abdülhalil Bocası namıdan. Abdülhalil Cüreleri namıdan bir avtomobil. Andak Mahallası'ndan Süyünek'e 300 bin sum. Kamil Damla namıdan kudaları 500 bin sum. Tanıkul Cüreleri namıdan 100 bin sum. 50 bin. Toyur Domlu namıdan 50 bin. Togbi Yakın namıdan 50 bin. Çapta bunu mu? Ziyoyev Alıkul namıdan 50 bin. Baktör Video namıdan 100 bin. Akul Aka namıdan 50 bin. Usta Bozor Amanov namıdan 100 bin sum. Tevkar Aka namıdan 100 bin sum. Suroj Yerler namıdan 50 bin. Muhiddinov Sayfa aka nomidan 50 ming. Aktam O'rinov maktab direktori nomidan 100 ming.
Ochil polvon bog' o'g'illari nomidan matlab Shofur. Matlab Shofur. Matlab Matorov nomidan 100 ming so'm. Ergash Reis 100 ming. Mulla Tolib 50 ming. Sanchquldan Mirzo Tog'a nomidan 50 ming. Rashidov Toshmahmad nomidan 100 ming. Ravshan Shofir nomidan 100 ming so'm. Sanaqul aka o'g'illari Yashnar nomidan 50 ming. Rustam Suvonov nomidan 100 ming. Bektosh Ustol nomidan jiyanlari 100 ming so'm. Zokir Gay nomidan 100 ming. Boyqishloqli g'ulom magazinchi nomidan 100 ming. Jiyanlari Ustojimo nomidan 50 ming. Abdulla Ziyoyev nomidan 100 ming so'm. Nasib bo'lsa ko'pkari to'ylari bor. Ergash Domla nomidan, Mahmayev nomidan 50 ming. Usmon aka Sherov nomidan 50 ming. Yalpoqtepa mahallasidan Jamolxon Ishonbo nomidan 50 ming. Yalpoqtepalik Azizxon Ishonbo nomidan 50 ming. Zoirbo nomidan 50 ming. Halim aka nomidan 50 ming. Rauf aka nomidan 50 ming. Nomidan 50 ming. Aslan Fermin nomidan 200 ming. Jurab tepadagi Otajon nomidan 50 ming. Yazdon Fermir 100 ming. Ashrabov Mamat Ahmad nomidan 50 ming. Vag'ashtilik Tilav aka nomidan 50 ming. Ergash aka nomidan 50 ming. Abduvali hamsiyalari nomidan 250 ming. Erali bobo nomidan 50 ming. Dilshod Domlo nomidan 200 ming. Shonazar aka nomidan 50 ming. Marufboy aka nomidan 150 ming. Qing'irlik Nokul Fermer nomidan 50 ming. Boyqishloqlik Fayzullo bobo nomlaridan 50 ming. Nasib bo'lsa ko'pkari to'ylari bor. Hamroh Soqulov nomidan 100 ming. Sanchquldik San'at nomidan 50 ming. Murolim aka nomidan 50 ming. Ne'matulla aka nomidan 50 ming. Abjalli jo'ralari nomidan 50 ming. Meros sport urgutlik 100 ming. Elyor aka 50 ming so'm. Husan aka 50 ming so'm. Qo'rg'onchalik Ustoshon Nazarbo nomidan 50 ming. Aslidan o'ldirmasa turadimi? Sizlarga Ulash nomidan 50 ming. Jamshid nomidan 50 ming. Toyir Zubnoy nomidan nabiralari 100 ming. Komil Yuris nomidan, Komil Bug'oldir nomidan 50 ming. Vag'ashtilik Bektosh aka nomidan 100 ming. Bektemir nomidan Aslan Fermer 100 ming so'm. Hamraqulov Matlab aka 50 ming so'm. Sanchqullik Zubodilla aka 100 ming. Ahmad tog'a 50 ming so'm. Qodir Jiyan nomidan 50 ming so'm. Abdujalil aka jo'ralar nomidan 150 ming so'm. Hayda jilov davlat. Yo'q ayda. Mayli. Halol g'iyos polvonniki. O'rik polvon o'g'li g'iyos polvon. Shahbon. Ravshan Shofir o'g'illari. Shahboz polvon to'y egalari Hoji bobomizni otlari bilan 100 ming so'mga yakkalab halollab keldi. Baraka top. Hoji bobomizga rahmat. To'y ko'tarildi. Yakkalab, yakkalab tashlaysan to'yni. Hozir kesib qo'ying. Chatta to'chib qo'y tirashini ayda. Asbo to'yga Shahboz kelur. Yo yo yo. Rahmatdor bo'l Shahbozga. Ey baraka to'xtir, sen ko'p baloni ko'rgansan. Ayda. Bitta ulab qo'yib. Devkar, nima uchun so'roqsiz tirashidan to'g'ri desa? Biroz aytish kerak-da, ogohlantirish kerak. Hayda, to'yni boshqadan tashlab kel. O'sha ular. O'sha ularni o'zing tashlab kel. Ommatda it bilan kelsa, ommatda qayta tashlaysan. Besh marta kelsa, besh marta qayta tashlaysan. Bir xuloj bobomni Zinayli ukaxonlari Quvvat aka nomlaridan xazinamizga 100 ming so'm kelib tushdi. Chop yerda, chop yerda, chop. Chop! Marraga tushgan yo'q, chop! 10 metr bo'lmaganlar.
Qayerga? Ey, urgaktan nemat rais to bilan keldi. Ismi nima? Qarovon. Qarovon polvon urgutlik nemat rais otlar bilan keldi. Hojibomni nabiralar ekan. Salomino polvon. Forma kiyib olgandan keyin. Bovondan duo olib keyin chotaq ketish, hami? Ey baraka top. Salomino bering. Chop, başqatdan chop. Changda qo'rqmayapti, mana qara. Shu ikki mavani qilib. Hammasi qilmaloq. Yaxshi bo'lsin. Qara bachaga. Hey! Hey! Hey dam kirat. Sol dam kirat aylantirib. Salomni chiqardi. Salomni ikki o'tinlarga tushdi. Qayerga tushyap? Qonunga. Salomni tushdi. Salomni chiqar yo'q. Qara turibdi-ku hamma. Hech kimga berayotgan yo'q, hech kimga. Qayerga olib kirasan, haqqini olib ketasan, tamom markazdan birinchi qilyapma. Qayerga tushyap? Qayerga tushasan, haqqini olasan. Toy pasga qarab ketdi o'yinni. Chap qanotdagi 100 ming so'mlik. Mavi. Mavi gala. Qani gala, qani gala. Halol. Kafoz galon. Mana shete. Qani, besaroq ke. Mana senga taqdir qilgan ekan, men qara. Ey, mana taqdir qilgan ekan. Qani bersam bo'ladi endi. Shukr yo'q edi, mana ekan. Xo'p, kimniki? Facebookniki. Axir, Tengirlik Asror raisni yangi otlar bilan Kitoblik Shabos polvon keldi to'yga halollab. Mana. Narmon olib kelsa bo'lar ekanmi? Nima mana xabar bo'lasan bo'lmasa? Bana işersin. Haydi Sadat. Şabos Balvan geldi. Kıngirlik Asrı Reis Sohbet bilen Toyga. Toyga oran kadar. Çekil olayım. Karabin lakal notları bilen. Evet ya. Ulaudat tu olay. Hey Ulaudat tu. Hocama onun nomlerden. Haydi ala parvalla. Haydi atraktinde. Yok kubay. 150 misem ballana şula.
Yoqub bo'y chortaqga bir kel Yoqub bo'y. Qarab olam. Qarab olam. Asad polvon. Qarab olam lega Asad polvon Yoqub bo'y chortaqga bir kelgan. Chekin olboq olib ketaver, unaqa gap yo'q berga hojibon xonadoniga. Halol, atsin polvonniki. Qatti salom polvonniki halol. Berman, nima gap deyapsan bering? Bir qo'yga keldi, yakkalab. Ey, Asro. Asro. Sharif boy zabravchi idotlari bilan keldi. Mana mergancha sirocha qayib ya, Absalom. Kamangarollik Sharifboy Zafrachi dotlar bilan kelyapsizlar bu. Chekin ol qo'ydol. Absalom, chekin ol. Hayda, traktorni haydatdi. Pastga bitta qo'y, bitta 150 ming so'mni qo'yqonlar o'yinda chopilayotgan. Bu nima deyildi bu? Buni sabrga kelgan pulga qarab Sharofaga not e'lon qilyapti musulmonlar. Musulmon polvon sayg'usdek sharofaga notlar bilan keldi. Bir qo'yga. Qo'y chekini bey musulmonga. Qara polvonni deysiz? Asad polvon notlar bilan keldi Yoqub polvon. Arqadan ol qo'ydi, arqadan. Ort ulovla tortib ol. 150 ming so'mni guloq qoldi pastga chopilayotgan. Devkan. Ana katta oq ulov bor-ku. Tashlanganmi? Devkan. 100 ming so'm deb turib ulov tashlangan ziyondan bo'l tez haydan. Hayda! Hayda o'yinni saytirma. Yana yo'q. Chiroqlandi. Ishda qilaring, men chaqiribman. Yetmaganman. Avvallarini ojbom duo qilib turibdi, o'yinda mana shunaqangi to'ylar yetkazsin deb. Umrlar uzoq bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Dasturxonlarimiz to'kin sochin bo'lsin deb, xudo xolasa bu yilgi mavsumimiz yomon o'tmaydi nasib bo'lsa. Hamma shunaqa to'y bo'ladi. Qo'shgan sinfdosh do'stlari Javlonjon nomidan, Murodjon nomidan, Bahodirjon nomidan, Talantjon nomidan, Sherzodboy nomidan, Bayonqul nomidan, Doniyorbek nomidan, Eliyorjon, Ruzmurodjon hamda Hamidulla nomlaridan bir avtomobil sovg'a qilingan hojibon to'ylariga mana shu lavlardan keyin ana shu avtomobil Indova nomli avtomobil ko'pchilik tumiga havola qilinadi. Baraka topinglar. Hojibonimizga kirsin. Hojibon xudodan so'ragan inson. Doim duodagi inson. El xalqqa xizmati bor. O'zining o'rni bor. Mahalla ko'yda hurmati bor. Mana shu mahallada necha yillar imom xatib bo'lgan. Bu insonni doim biz hurmat bilan tilga olamiz. Hojibonga o'xshagan insonlar ko'p. Hojibon bugun xudodan so'rab, elga mana shunday tomosha beraman. Nabirlarimni to'y qilib beraman degan niyatlari bor. Ilohim hojibobom nabirlarini xudo xolasa kelin to'ylaridan xizmatda bo'lishlik mana shu insonga nasib etgan bo'lsin. Baraka topinglar. El xalq tinch bo'lib. Xudo xolasa yuzlab mana rais bo'lmay deyapti. Yuzdan ziyod ko'pkari bor. Mana shu ko'pkarlar bundan-da chiroyli bo'lsin. Hayda Jo'rabek, halol Jo'rabek polvonniki. Algarlik Jo'rabek polvon keldi. 100 ming so'mga.
Yurebik polvon keldi algardan. Yurebik solumingno. 150 ming kechirasizlar, 150 ming pulga. 150 ming uchun pulingno. 700 ming olmaydi, qanday ishlaydi? Amrulla kanotlar bilan. Yozmonlik Amrulla kanotlari bilan, Amrulla ismli otlari bilan. Yurebik polvon keldi, yakkalaysan, yakkalaysan, silbir bisa, so'mimas. Bodir hayda, mazdan yo'q. Hayda. Hayda. Yakkalaysan. 100 ming, o'ng tomondagi 100 ming. Hayda. Tirata hayda pastga o'tdi, to'xtalaymiz. Yukarıga. Ulanlar ne ortayın? Hey, neyim olakka? Neyim olakka? Halal bugün olak. Trahtet hayda maydır yetti. Hayda, hayda. Hayda Ziya. Halal. Halal Ziya Palvan'daki. Ulan da artı varın ya. Ziya Palvan geldi 100 bin sümge kucay doğulayık. Yenge Palvan'ımız. Hatta meyli koyayım. Hayda maydır. Yukarıga. Bitti ulan sana zaten. Ziya Palvan geldi kucay doğudan. Qara tepalik Nurbek akan otlari bilan. Qara tepalik Nurbek akan otlari bilan Ziya polvon keldi Xo'jaydovdan. Yekar aka. Bitta ulo. Qaysi loqtaylaysiz? Katta loqni taylang. Sinfdoshlar nomidan Indava Moskvich. Hayda yakka qilib pastga taylang. Yerga taylaysiz loqni. Qora tepalik yo'l xizmat qiladi rais bobonasi bo'ldi. Qaraman. Hey! Moskvichga chekib olib chiqmaman. Moskvichni ulug'ini yoniga bitta ulug'a bor tashlang. Bir serka deb olib bor tashlang. Hayda. Машина кап-кас-кас, хвай хоть кас-нега дахи. Завет бомай ки ма идарай виса. Ой нам кирп че бомай, кызык кылем. Там берген не сама. Адам на дусти айда ма ол. Гермесин тэлэй сан. Адам на дусти айда, дам рам. Бана бу инда ба. Як келап келесан, чоп ойнап кулуп. Я кудалмадым э, индава. Ава билеман. Наймак индава мы, чоп. Халол. Халол. Такабы, ани мун ахыр. Насамун. Халол деман. Вот, уна дор туа, тез-тез бу. Такага келди чикино. Ergash futbol yaqinlashingda. Qaydirdan Muhammad Polvon ustunbon bonotlar bilan keldi. Bir takaga chekin ol polvon. Muhammad keldimi? Arqadan ol. Alaves Muhammad. Tayson'lar değil Tayson'lar. Tayson lakablı otlar bilen gitti. Bu araya benden demek gitti. Muhammed de Usta bağımlı otları, Cuma bağımlı otları, Mumin bağımlı otları. Mumin bağımlı otları bilen geldi Muhammed. Muhammed Mumin bağımlı otları bilen geldi. Olayınız mı? Alo, Dilşat Balvan'daki. Dilşat Palvon. Ustonda Gruziya podyomisi bordik. Inda balaqaldi Moskvichga keldi. Yashang Palvon. Kelib chekini oling, kalitini oling, pexpasportini oling.
Şofuri amodan. Şofuri amodan yetib beradi. Alınlıq bolsun. Yesər. Şofuri amodan. Lekin 500 minə qardaş bu məhəllədə qoyulur bizə. Nə? Fatto. İndavalı. Fatto fermi. Kamangorolik fatto fermi dadlar bilan keldi Dilshod polvon. Yesər. Halolingiz. Beshta uloq tashda 100 ming so'mdan deb. Polvon, sen boyuna gapin bu shirinligi. Beshta uloq tashla. Malares. Malares. Bodir obni, bizni o'lchab tushdi. Aq qarang endi ot mina. O'lcha qarang. O'lcha ham. Eshon bu uzrniki. Ey, uni begona qilma mashku tushdi. Yakkalar, yakkalar. Marraga tashlaysan, haqqini olasan. Degenadan Said Tavzi Pirush 50 ming so'm hadya qildilar. Era saka. Oy, era saka. Ha. Oy, era saka. Bektan kelingmi? Bektan kelingmi, bektan, bektan. Oy, era saka. Bektan, bektan kelingmi? Olonni otmadi. Riyos polvon Urgutlik Zokir Domkonni otlar bilan keldi. Yaşar. Zayn Kasap Tote. Kaysi. Yaşar. Halol Malik polvonniki. Halol. Bog'ashlik to'yragan otlar bilan keldi Malik polvon. Yasha. 50 ming. Solmenor 50 ming 1 gram. 50 gram. Halol Bek polvonniki. Dengirdan namozdomlar otlar bilan keldi. Hayda traktorda, hayda tez-tez jonliroq qilib. Traktorni ham yarim yo'q, hali ham baqvat ekan, yutdi. Olbek, uloq bo'lbek, tez-tezmi, tez-tezmi jara? Tam işte, skeyli mi napinde? Hayda! Hayda, tohtatmazsan hayda! Hayda, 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 polvonlar! Cilovun oğul! Ehtiyat bu adamlar sizi aydama! Halol, halol! Qizil shapkachani kelo. Namozdonlar o'zlarini keldi. Kunlik namozdonlar. Bek polvon. Bek ko. Yo, yo, Bek takasi. Ha, akasi, akasi. Skeri tarama. Ha, xon polvon. Xon polvon. Tengirlik namozdonlar otlar bilan keldi. Bir gina 50 ming so'm pulga. Erkatoy laqabli otlar bilan. Yasha polvon. Ey adamlar üstüne haydi ve ihtiyat bu. Yakkalap, yakkalap. Marrakeyi yetkes taşlaysan. Oynap küp çapa ver marrakeyi üst gittin. Ey cancallaşma. Ve Mirzoqulli o'g'li, iyot bilan qishloqimizni to'y bilyapti birgan. Hojibon to'y bu. Iyot sanga bu gap. Ekinchi mushuk qilma. Halol Soy polvonniki.
Qishloqda farzandi bo'lib endi to'yga ko'pkanlik to'yga janjal qilganiga uyatda. O'zingga bir savol berib ko'r. Qanaqa duo qildik to'yni boshiga? Ora ulodi. Ye. Ortma ulodi. Ulodi uchimiz ham kesin qarab bilan keldik. Kim edi? Arboy. Yorqin polvon. Halol Yorqin polvonniki. O'zing nima ortma? Xazinamizga Ustavoyit nomidan 100 ming so'm qaro keldi. Xonadoningizga yaxshi bo'lsin bu aytaga. Halol. Ne'mat rais to'ti. Ne'mat rais bo'lgan otlari bilan. Urg'unlik Ne'mat rais momimizning otlari bilan. Kamangoronlik. Mana qara yangisiya bu. Qahramon polvon keldi. Hoji bobomizning nevaralari. Halol bo'lsin Qahramonjon. Ey, Qahramon polvon Kamangoronlik, Urg'unlik Ne'mat rais bo'lgan otlari bilan keldi. Ishlomiga otmish. Salomini bering. Polvonlar mana shu borotgan o'z sari quloq. Bir dividi. Hayron polvon. Halol. Halim polvon keldi shtobdan 100 ming so'mga. Lishot hayda. Halol Lishot polvon keldi quluqshlog'idan. Ulonlarni oting. Bittasi Sherkat individ tayinlasi bo'lsa, Lishot polvon keldi 100 ming so'mga. Sariq o'qib o'ku dividi. Lishot otdi. Sherzod aka. Hayda. Qulqishlovlik Sherzod aka otlari bilan Dilshod polvon keldi. Ortvo ulodi. Sherzod fermer otlari bilan Qulqishlovdan Dilshod polvon. Ulonlar bor. Ey, pastda ulodi ham ortib ber. Halim polvon Solimino. Halim. Ikkinchisi bir ulo. Hayda, ikki ulo qalaysan. Hayda. Ulo aniq qildik. Qaysi ulo? Nima? Birinchi kelgan DVD. Birinchi. Qaysi ulo birinchi kelsa DVD. Ikkinchi kelgani Serka. Kim birinchi olib kelsa DVD'ni oladi. Ikkinchi kelgani Serkani oladi. Tamam. Hayda. Ilmdan duo bering, mana ham shunaqangi to'ylar yetkazsin deyapti. Omin. Asidin ham niyatlariga yetsin. Allohu akbar. Musulmon polvon dividiga keldi. Ber dividini. Kim birinchi ulov olib kelsa divid deganda. Musulmon polvon nasib qildi. Biz kinolarni yaxshi ko'rar ekansan-da. Yaxshi kinolar ko'rdi. Ot. Ani ko'rsatib. Ot. Tersaylik Sulaymon rais otlar. Tersaylik Sulaymon aka otlar bilan keldi rais bo'lgan otlar bilan. Yasha polvon. Omad endi bersin. Zaretkasi bor bo'l. Qo'yi bor, Sulaymon nomidan. Ah,
Halol, halol. Bravo. Rauf polvonniki halol. Serke keldi. Tengirlik Dilmurod akan otlar bilan keldi Rauf polvon. Yasha. Serke be, serke, serke. Hep barakat olsun. Be. Çekini mi? Olmaz kanı. Hey Rauf han bitti şimdi lan. Kesin be. Dur, hay bir geldi. Ha bir geldi. Bunaqa eshitmaydi. Yosh futbolistlar. Sanchiq qishloqiga futbolga marhamat qilasizlar. Nomon degan yigit homiylik qilaygan. Hammalaringni taklif qilyapti sport deyiniga. Hey! Haydan! Bittasi Dilshodni nomidan ekan jiyanlari. Shavkat Shoputni nomidan. Bizdan ma'lum bo'ldi Shavkat Shoputni nomidan 50 ming so'm xazinamizga to'yinish. Haydana! Haydan 8 ming so'm tashla. Haydan! Mirzoqul! Hey Mirzoqul, otni haydab kelgan. Halol, Fahri polvonniki. Ama fermer minnatdorlar bilan. Halol. Qingirlik nor qilgan otlar. Abdusalom qingirlik nor qilgan otlar bilan keldi. Halol. Salomni beringlar. Fahri polvon ama fermer minnatdorlar bilan keldi. O'yinlar birinchi ko'pkarimiz bugun otlarimiz hamcha to'liqqan. Hammani topganda mana shunaqangi ojbo'yimkidan yaxshi kunlarga, to'ylarga yetkazsin. Kelganlar uchun katta rahmat. Ertaga yana ertan ko'pkarimiz sog' salomat o'tsin. Amin Allohu akbar. Rahmat hammalaringa. Ya, Fahriddin, qolmayin o'kin.